savol haqiqiy sunnatga muvofiq soqol qo'yish qanday bo'ladi ya'ni tomoqning tagini qirish kerakmi yoki yo'qmi soqol qo'yish qirq yoshdan keyin sunnat ungacha mustahabmi shuningdek mo'ylovni qirish mumkinmi mu? bu savolda ham to'g'ri ma'nolar bo'lishi bilan birga unaqa xurofat bilimsizlik johillik asosida tarqalib qolgan gaplardan ham namunalar bor erkak kishi balog'atga yetgandan boshlab soqol qo'yishi bizni dinimizda bor soqolni qo'yganda uzunligi to'g'risida gap ketganda ko'pchilik fiqhiy mazhablarda bir tutam bo'lishi kerak deydi ya'niki qo'lni iyakka jaqqa qo'yib turib tutamlaganda o'sha tutamini uzunicha bo'lgani sunnatga muvofiq bo'ladi deyiladi bunga dalil qilib buyuk sahobiy abdulloh ibn umar roziyallohu anhuning amallari olingan u kishi o'sha soqollarini tamlab turib ttamidan ortig'ini doim qirqib tekislab yurganliklari bo'lgan boshqa sahobalar ham buni qilganlar ho'p ana shu ma'noda demak e, soqolni uzunligi atrofidan to'g'rilab yurishligi ma'nolari olingan endi tomoqning ostini ostinidagi e, tuklarni qirish yoki qirmaslik to'g'risidagi masalaga kelganda ulamolarimiz ixtilof qilganlar ba'zi birlari qirish kerak emas degan bo'lsa boshqa birlari qirsa bo'laveradi degan ma'noni aytganlar bizni diyorlarimizda o'sha qirsa bo'laveradi degan gap tarqalgan unga amal qilib kelingan va qilinmoqda ham qirq yoshgacha sunnat qirq yoshdan keyin sunnat undan oldin mustahab degan gap mutlaqo noto'g'ri bunaqa qirq yosh qirq yosh degan gap yo'q balog'atga yetgandan keyin soqol qo'ygan qo'yish borligi dinimizda ta'kidlangan narsa hisoblanadi moylovni qirish mumkinmi mü degani soqol qo'yib turib moylovni qirsa bo'ladi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni hadislarida shu gap aytilgan vafirillha vahfu asshavarik ya'ni soqolni to'kis qo'yinglar va mo'ylovni qiringlar deganlar bunga ko'proq pokiston tarafda amal qilishadi soqollari uzun uzun bo'lsa ham mo'ylovni e, demak juda tagi bilan qirmasa ham e, e, yaxshilab qirib yurishadi unaqa uzaytirib qo'yishmaydi